Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Endi bunisiga подписка bosmasalaring ham bo'lmaydi. Mana, ajoyib Matizimiz keldi, 2011 yili, puli yengil, metanga ruxsatlari bor. Mana holatlari, balon holatlari ham o'rtacha, oynalar hammasi butun, ichki holatlari, magnitofonlar bor, полик чехол lari yaxshi. Простой Matizimiz срочно sotiladi. Oluvchilar 90 851 292 ga murojaat qilaverasizlar. Puli arzonligi uchun tezroq telefon qilinglar, bo'lmasam sotilib ketadi. Puli 2000 dollarga berib yuboramiz. Hozir shu holatda, tayyorlangani yo'q. Tayyorlansa, narxi oshib ketib qoladi. O'shaning uchun mana shu holatda olaveraman, minaveraman, tirikchilik qilaman deydiganlar, xohlang taksi qiling, xohlang sotib foydalaning. 2000 dollar, 2011. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosish, подписка qilish eslaringizdan chiqmasin.